Havas qilyapsizmi aka? Omerga rosa tushibdi-da. Obunachilarning ko'nglidan joy topa olmayotgan jonsiz taksi akamiz. Men mashina bosib Aka, tegyapti. Qachongacha har xil mashinalarda qizlar bilan prank qilib, qo'shiq aytib yurasizlar aka. Bir Mercedes ham olinglar. Aka, xudo xolasa konkurs boshlab qo'yganmiz inshaalloh aka. Birinchi o'ringa Mercedes, ikkinchi o'ringa aka 16 Max iPhone, uchinchi o'ringa 3 million yutib qo'yganmiz. Obunachilarga nima maslahat berasiz aka? Bunaqasi kamdan kam bo'ladi lekin Andijonda. Yutvoylar. 3-o'ringa ham bor ekan-da. 3-o'ringa ham. Aka, Andijonda nomer 1 bo'lib turgan bloger kim deb o'ylaysiz aka? Andijonda nomer 1 bloger. Mashinani birinchi o'rinni kim beryapti blogerlar ichidan aka? Siz berasiz. Aka, assalomu alaykum. Aka, xudo xolasa siz ham qatnashing aka konkursga aka. Yutib olaman inshaalloh aka. Haqiqiy, Omad sizga ham aka. Sizga xursand qilyapman sendan.